Diplomatiyada doimiy do'st yoki doimiy dushman yo'q, faqat doimiy manfaatlar bor. Assalomu alaykum. O'zbekiston diplomatiyasiga oid xabarlar bilan ko'rsatuvimiz efirda. Tashqi ishlar vazirligi va xorijdagi diplomatik missiyalarimiz faoliyatiga oid xabarlar bilan tanishtirishni boshlaymiz. 12-14 avgust kunlari Tashqi ishlar vaziri Baxtiyor Saidov boshchiligidagi mamlakatimiz delegatsiyasi Kuvayt shahrida bo'ldi. Tashrif davomida qator ikki tomonlama muzokaralar, yetakchi tadbirkorlar bilan uchrashuvlar, O'zbekiston-Kuvayt biznes forumi hamda yurtimizda ishlab chiqarilgan mahsulotlar ko'rgazmasi tashkil etildi. Bu haqda batafsil to'xtalamiz. Mamlakatimiz delegatsiyasini ushbu davlat tashqi ishlar vaziri Abdulla Ali Al-Yahyo kutib oldi. Muzokaralarda iqtisodiy aloqalarni rag'batlantirish, mintaqalarimiz o'rtasidagi bog'liqlikni kengaytirish, muntazam almashinuvlarni faollashtirish kabi masalalar muhokama markazida bo'ldi. Uchrashuv yakunida ikki davlat tashqi ishlar vazirliklari aro diplomatik kadrlar tayyorlash institutlari o'rtasida hamkorlik to'g'risidagi o'zaro anglashuv memorandumi imzolandi. Tashrif davomida O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi rahbari Kuvayt valiyahdi Saboh al-Xolid as-Saboh bilan uchrashdi. Baxtiyor Saidov unga O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevning iliq salomlarini va ezgu tilaklarini yetkazdi. Kuvayt davlati moliya vaziri, iqtisodiy ishlar va investitsiyalar bo'yicha davlat vaziri doktor Anwar Ali al-Mudaf, Kuvayt investitsiyalar agentligi ijrochi direktori G'onim Sulaymon al-G'animan, Kuvayt arab iqtisodiy rivojlanish jamg'armasi bosh direktori Valid al-Bahar bilan bo'lib o'tgan uchrashuvlar chog'ida iqtisodiy yo'nalishdagi qator hamkorlik va o'zaro manfaatli qo'shma loyihalarni yo'lga qo'yish masalalari muhokama qilindi. Kuvayt savdo-sanoat palatasi bilan birgalikda O'zbekiston-Kuvayt biznes forumi ham o'tkazildi. Unda ikki davlatdan 200dan ortiq vakillar qatnashdi. Mazkur forum doirasida tashkil etilgan ko'rgazmada mamlakatimizda ishlab chiqarilgan mahsulotlarga katta qiziqish bildirildi. Bundan tashqari delegatsiya vakillari tashrif davomida qator kompaniya rahbarlari bilan muzokaralar o'tkazib, Kuvaytlik hamkorlar bilan bir qator yo'nalishlarda o'zaro manfaatli loyihalarni hayotga tatbiq etish, savdo hajmini oshirish, investitsiyalar ko'lamini kengaytirishga kelishib oldilar. 15 avgust kuni Baxtiyor Saidov O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligida Birlashgan Millatlar Tashkiloti taraqqiyot dasturining O'zbekistondagi yangi doimiy vakili Akiko Fujiini qabul qildi. Uchrashuv davomida mamlakatimizda barqaror rivojlanish uchun eng yaxshi shart-sharoitlarni yaratish maqsadida yaqindan hamkorlik qilishga kelishib olindi. Vazir Akiko Fujiiga yurtimizdagi kelgusi faoliyatida muvaffaqiyatlar tiladi. Baxtiyor Saidov shuningdek hafta davomida hamkasblari bilan telefon orqali muloqot qildi. Jumladan Qozog'iston bosh vaziri o'rinbosari Tashqi ishlar vaziri Murat Nurtliyev bilan telefon muloqotida ikki tomonlama mintaqaviy va global kun tartibidagi dolzarb masalalar bo'yicha fikr almashildi. Rossiya Tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov bilan telefon muloqotida davlat rahbarlari o'rtasida erishilgan kelishuvlarni to'liq amalga oshirishda har ikki mamlakat tashqi ishlar vazirliklari barcha imkoniyatlarni ishga solishi qayd etildi. 16 avgust kuni O'zbekiston Tashqi ishlar vazirining birinchi o'rinbosari Bahromjon Aloyev Hindistonning mamlakatimizdagi elchisi Smita Pant bilan uchrashdi. Muzokaralar chog'ida ikki davlat o'rtasida turli sohalardagi hamkorlikni kengaytirish, jumladan o'zaro aloqalarda iqtisodiy diplomatiyani yanada rivojlantirish masalalari ko'rib chiqildi. 12 iyul kuni O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligida Shanxay hamkorlik tashkiloti ishlari bo'yicha milliy koordinatori Chijan Haychjou boshchiligidagi Xitoy Xalq Respublikasi delegatsiyasi bilan O'zbekiston-Xitoy tashqi siyosat idoralari o'rtasida maslahatlashuvlar bo'lib o'tdi. Tomonlar Shanxay hamkorlik tashkiloti doirasidagi ikki tomonlama hamkorlikning bugungi holati va istiqbollarini hamda Xitoyning tashkilotdagi joriy raisligi va boshqa masalalarni muhokama qildilar. Ushbu haftada diplomatik vakolatxonalarimiz tomonidan qator uchrashuv va tadbirlar o'tkazildi. Hozir shu haqda. Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasi bir ovozdan degradatsiyaga uchragan va qurg'oq hududlarda barqaror o'rmonzorlarni barpo etish, daraxt ekish va ularni targ'ib qilish ekologik muammolarga qarshi kurashning samarali yechimi rezolyutsiyasini qabul qildi.
Qozog'iston bosh vaziri o'rinbosari, tashqi ishlar vaziri Murat Nurtliyev o'z missiyasini yakunlayotgan mamlakatimizning ushbu davlatdagi elchisi Said Ikram Niyozxo'jayev bilan uchrashuvda elchining amalga oshirgan ulkan ishlari va ikki tomonlama munosabatlarni mustahkamlashda qo'shgan hissasini qayd etib, unga 2-darajali do'stlik oliy davlat mukofotini topshirdi. O'zbekiston elchisi Karomiddin Gadoyev Malayziyaning Sunway Construction kompaniyasi strategiya bo'yicha bosh direktori Faysal Arif bilan muzokara o'tkazdi. Kompaniya O'zbekiston qurilish sohasiga yangi yo'nalish va texnologiyalar olib kirmoqchi ekanligini bildirdi. O'zbekistonning Erondagi elchisi Fariddin Nasriyev ushbu davlatning markaziy viloyatiga tashrifi davomida ushbu hududdagi yetakchi sanoat korxonalari faoliyati bilan tanishdi. Eron tomoni mazkur sohada o'zbekistonlik tadbirkorlar bilan hamkorlik aloqalarini o'rnatishga tayyorligini bildirdi. Bosh konsulxona ko'magida Novosibirsk, Irkutsk, Krasnoyarsk va Vladivostok shaharlarida qarovsiz qolgan 14 yoshgacha bo'lgan O'zbekiston bolalari Sibir poytaxtiga to'plandi. Ayni paytda ota-onasi turli sabablarga ko'ra ularning tarbiyasida ishtirok eta olmagan jami 8 nafar bolajonlar O'zbekistonga sog'-salomat olib kelindi. Londonda O'zbekiston elchixonasi tomonidan yurtimizning investitsiyaviy va savdo-iqtisodiy salohiyatiga bag'ishlangan biznes forum bo'lib o'tdi. O'zbekiston elchisi Oybek Shahavdinov Vengriyaning Geogold Carpathia kompaniyasi direktori Antal Serfozo bilan uchrashuv o'tkazdi. Vengriya kompaniyasi yerosti suvlaridan foydalangan holda infratuzilma obyektlarini suv bilan ta'minlashni taklif qildi. Baku shahrida O'zbekiston-Ozarbayjon biznes forumi va ikki mamlakat ishbilarmon doira vakillari o'rtasida B2B shaklidagi uchrashuvlar o'tkazildi. Tadbir mamlakatimiz elchixonasi tomonidan O'zbekiston eksportchilar uyushmasi bilan birgalikda tashkil etildi. O'zbekistonning Germaniyadagi diplomatik vakolatxonalari va Vatandosh jamoat fondi tashabbusi bilan ushbu davlatning Freiburg shahrida an'anaviy o'zbek oshxonasi va madaniyatiga bag'ishlangan festival o'tkazildi. Rossiyaning Sverdlovsk viloyatida o'tkazilgan Irbit 12-chi mintaqalararo ko'rgazma yarmarkasida mamlakatimizning Yekaterinburgdagi bosh konsulxonasi tashabbusi bilan O'zbekiston milliy stendi tashkil etildi. Unda yurtimizning boy sayyohlik salohiyati va xalqimiz urf-odatlari namoyish etildi. Shuningdek, yarmarka ishtirokchilari uchun o'zbek palovini tayyorlash bo'yicha master-klass o'tildi. Qozog'iston poytaxtining aholi gavjum hududlarida katta ekranlarda O'zbekistonning boy madaniy merosi va sayyohlik salohiyatiga bag'ishlangan videolavhalar namoyish etildi. Yurtimiz hayotining turli jabhalariga oid o'zgarish va yangiliklar nufuzli xorijiy ommaviy axborot vositalaridan o'rin egallamoqda. Ularning ba'zilarining nomlarini qayd etib o'tamiz. Buyuk Britaniyaning The Times of Central Asia yangiliklar portali, Germaniyaning Berlin TV telekanali, Qozog'istonning Kazakhstanskaya Pravda gazetasi, Tojikistonning Avesta axborot agentligi, Fransiyaning El Equipe gazetasi, Belarusning Belta axborot agentligi, Iordaniyaning Ammon News gazetasi sayti, Umonning Al Ruya gazetasi, Ispaniyaning El Mundo Financiero elektron nashri, Saudiya Arabistonining Adval Vatan va Sahm News gazetalari, Rossiyaning TASS axborot agentligi va SNJ FM onlayn radiosi sayti hamda Xitoyning Global Times gazetasi sahifalari O'zbekiston mavzusiga bag'ishlandi. Shuningdek, Pangimun jamg'armasi ijrochi direktori, Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibining iqlim o'zgarishi bo'yicha sobiq maslahatchisi, Nobel mukofoti laureati Rai Kwon Chung Dunyo axborot agentligi uchun intervyu berdi va unda O'zbekiston hamda jahon hamjamiyatining Orol dengizi ekotizimini tiklash borasidagi sa'y-harakatlari haqidagi fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Prezident Shavkat Mirziyoyevning sa'y-harakatlari natijasida Orol dengizi mintaqasi ekotizimini tiklashda sezilarli yutuqlar qo'lga kiritilishiga sabab bo'ldi. Bugun biz nafaqat O'zbekistonda ro'y berayotgan o'zgarishlarni qo'llab-quvvatlashimiz, balki mintaqaviy va global hamkorlik yo'lida olg'a qadam tashlashimiz kerak, dedi u intervyusida. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Kelgusi dasturlarimiz orqali uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.